Dunyoda ta'lim, ilm-fan rivoji va yetuk malakali mutaxassislarsiz o'z taraqqiyot yo'lini bosib o'tgan birorta rivojlangan mamlakatni topib bo'lmaydi. Bugun yurtimizda ham navqiron avlod vakillarining har tomonlama barkamol insonlar etib tarbiyalanishi, ularning qobiliyat va salohiyatini ro'yobga chiqarishlari uchun barcha zarur sharoitlar yaratilmoqda. Kuni kecha davlatimiz rahbarining mamlakatimiz maktablarini bitiruvchi o'g'il-qizlariga yo'llagan tabrigida ta'kidlanganidek, jonajon vatanimizning kelajagi, uning taqdiri va taraqqiyoti shinam sinfxona va auditoriyalarda qunt bilan ta'lim olayotgan yoshlarning qo'lida. Ular ertaga O'zbekistonni yanada kuchli, rivojlangan va baxtli davlatga aylantirish uchun o'zlarining bor bilimi, iqtidori va kuch-g'ayratini safarbar qilsa, ko'zlangan maqsadlarimizga albatta erishamiz. Prezidentimiz tabrigidagi ana shunday fikrlar yoshlarimiz, o'qituvchi, murabbiylar, ziyolilar tomonidan iliq kutib olindi. Umumta'lim bitiruvchilariga yo'llanayotgan tabriklar bu annaga kirdi. 25 may arafasida davlatimiz rahbar tomonlaridan mana shu 414 mingga yaqin bitiruvchilarimizga, o'g'il-qizlarimizga o'z tabriklari yo'llanildi va unda davlatimiz rahbar tomonidan bitiruvchilarimizga o'zgacha bir ruh, motivatsiya berildi. Va unda aytib o'tilgan gaplar mana shu yoshlarimizni yangi bosqich, yangi katta hayotga kirib kelishlarida ularga ko'mak bo'lishi, ularga motivatsiya berishi albatta bu quvonarli holat. Yoshlarimizga yaratib berilayotgan imkoniyatlar ham shakllanishlarida, zamonaviy kasb egasi bo'lishlarida va xalqimizga, umuman respublikamizga foyda keltirishlarida juda ham muhim hisoblanib, albatta bitiruvchi yoshlarimizni katta hayotga birinchi qadamlari bu oliy ta'lim muassasalariga kirishdan boshlanadi. Va mana shu 25 may arafasida davlatimiz rahbarining yana bir farmonlari mana shu bitiruvchilarimizni oliy ta'lim muassasalariga kirishda va ularga ajratilayotgan kvotalarni belgilab berishdagi farmon juda ham muhim hisoblanib, u yerda juda ham ko'plab yoshlarimiz uchun manfaatli bo'lgan yo'nalishlar keltirib o'tilgan. Farmonda ko'rsatib o'tilgan barcha yo'nalishlar bu albatta mana shu bitiruvchilarimizni komil kadr bo'lib yetishishlari va mutaxassis bo'lib yetishishlari uchun albatta o'z ta'sirini o'tkazadi. Zamonaviy kasblarga ko'proq e'tibor bergan holatda, o'z ustilarida ishlagan holatda mana shu berilgan imkoniyatlardan keng foydalansa, ular albatta kelajakda ham respublikamizga, ham xalqimizga manfaatli bo'ladigan yetuk mutaxassis sifatida shakllanishlari uchun ham imkoniyatlari yana ham kengaydi. Prezidentimiz hozirgi kunda shunaqangi chiroyli sharoitlar yaratib bermoqda. Hamma sohaga, ijtimoiy sohaga, iqtisodiy sohaga, mana tadbirkorlarga, bulanjida eng ayniqsa yaxshi e'tibor qaratayotganlardan biri bu ta'lim sohasi. Prezidentimiz aytdilar, maktabga e'tibor bermas ekanmiz, kelajakka e'tibor yo'q deb aytib o'tdilar. Mana hozirgi kunda ta'limda bosqichma-bosqich shunaqangi chiroyli yangiliklar kirib kelmoqdaki, prezidentimiz chiqargan har bir qarorlari, har bir farmonlarini qunt bilan o'rganaman. Maktab bitiruvchilariga tabrik yo'lladilar. Mana shu tabrigi o'qib ham ich-ichimdan quvondim. Chunki hayot bo'sag'asida turgan yoshlarga shunaqangi chiroyli fikrlarni berdilar. Ularga kuchiga kuch, g'ayratiga g'ayrat qo'shdi. Shijoat bilan bilim egallanki, yangi O'zbekistonni sila kelajagi sila. Sila bilan hali juda katta ishlarni amalga oshiramiz degan fikrlarni bildirdilar. O'zim ham xuddi bitiruvchidek bundan nihoyatda xursand bo'ldim. Mana bu yilgi bitiruvchilarim 54 nafar bo'lib, ular 12tasi xorijiy tillar sertifikatiga ega bo'ldi. 10 nafari muddatidan oldin 100%lik grantga erishdi. Shunaqangi 25-75%lik grantlarga ega bo'lgan o'quvchilarim bor. Hamda mana hozirgi kunga kelib 54 nafari oliy ta'limlarga muddatidan oldin talaba bo'lishga erishdik. Hammasi mana shu yoshlarning kelajagi uchun. Albatta, bu qutlovning har bir mansibasi bunda qaraganimizda белгі бітіруші жасларымыз өз өміріне кейінгі жолға үлкен бір жолдама алды әлбетте. Әне белгі оқу жылындағы оқушыларымыздың бітіруі бұл құттықтаудан кейін әлбетте өздеріне және бір өмірге деген ұмтылыс, ертең күнге деген сенім, сондай-ақ келешегіміз болған жаңа Өзбекстанды құрушы жастар екеніне біз сенеміз. Әлбетте бұл құттықтаулар сондай-ақ бұл бітірушілермен біргелікте құрметті ата-аналарымызға, сондай-ақ оқытушыларға да үлкен бір жұмысын рухландырды десем алжаспаймын. Себебі бұл құттықтауда құрметті президентіміз науқан жастарымызға ертеңгі келешегіміз болған ана Өзбекстанымыздың жаңа құрушылары екеніне, олардың сол бүгінгі заманда жасап атырып, сол ертеңгі Өзбекстанымызды сенімменен соларға сол ертеңгі күніне
еліміздің рауажына үлкен бір үлес қосатын жастар болуына үлкен сенім білдірді. Не құрметті президентіміз тарапынан кейінгі уақытта осы білімдендіру тарауында да бір қанша реформалар, қарар пармалар шығып атырды. Сол үшін да бұл құттықтауды әлбетте жастарымыз жақсы қабыл етіп алу керек өздеріне. Сонда ертеңгі күнге өздеріне сенім, отанға деген өздерінің сүйіспеншілігін арттыру деп саплаймын. Күні кеше президентіміз табригіде нафақат мектеп бітіруішілерге, балки бүтін Өзбекистан яшылары үшін фікір білдіріп өттілер ва президентіміздің білдірген табригілері бізлер үшін нафақат мотивация, балки бұл кейін имканиятлар ешігі яныда ашылы өткенлігіден хам дарек берады. Айнан мектеп бітіруішілерінің август айды болып өттадеген давлат имтиханлары да оларге амат тілегенліклері ва олар үшін яныда кейін имканият ешігілері ашылы өткенлігін хам тәкетлеп өттілер ва бұндан ташқары хар бір инсанның өзінің істедады болышы білен birgalikda o'sha iste'dodni ro'yobga chiqarish davomida mamlakatimiz tomonidan barcha imkoniyatlar, shart-sharoitlar yaratilganligi. Biz yoshlar esa mana shu imkoniyatlardan foydalanibgina qolmasdan yangi O'zbekistonning yangi kelajagi uchun ham harakat qilishimiz, o'z hissamizni qo'shishimiz kerak. Va shu davomida aynan maktab bitiruvchilar uchun ham barcha yo'nalishlar ham bor. Kuni kecha qabul qilingan oliy ta'lim tashkilotlariga o'qishga qabul qilish va davlat buyurtmasini joylashtirish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qonunda ham barchamiz uchun yangilik bo'ldi. Davlat granti asosida o'qiyotgan talabalarimiz bakalavrni tamomlagandan so'ng diplomlarni o'zi bilan birgalikda olib ketish mumkinliklari va bugungi kunda abituriyentlarimiz birinchi til darajasini bilish sertifikatlari orqali ham o'qishga qabul qilishi mumkin ekanliklari haqida ham aytib o'tilgan va bundan tashqari aynan Chirchiq davlat pedagogika universitetida ham aniq va tabiiy fanlar chet tillarida, ya'ni ingliz va nemis tillarida olib borilayotganligi bizning talabalarimiz ham Sharqiy Osiyo davlatlariga borib maktablarda o'sha chet tilidan dars berish imkoniyatiga ega bo'lganliklari ham barcha albatta quvonarli holat. Yangi O'zbekistonda keyingi yillarda an'anaga aylanib qoldiki, mamlakat prezidentini bitiruvchilarga tabriga yo'llanadi. Kuni kecha ham 24 may kuni xuddi shunday O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning maktab bitiruvchilariga tabrigini eshitdik va bu tabrikda juda ham meni hayajonlantirgan narsa bir har bir o'sha farzandim, bolam deb murojaat qilyaptilar va sizlarga juda katta imkoniyatlar eshigi ochilyapti. Mana haqiqiy mustaqil hayotga qadam qo'yyapsizlar. Sizlarga o'sha texnikumlar, oliygohlar kutib turibdi. Katta imkoniyatlar kutib turibdi. Sizni orqangizda vataningiz turibdi va vatan hamisha sizdan eng yaxshi tilaklarni, eng yaxshi maqsadlaringizni, eng yaxshi niyatlaringizni ro'yobga chiqarishini kutadi deb aytdilar. Bularni o'sha hayotda o'z o'rin topishga, kasb hunar egallashga, oliy ta'lim, oliy bilim olishida o'sha barcha imkoniyatlar yaratilganligini, keyingi paytlarda o'sha mamlakatimizda davlat va nodavlat ta'lim muassasalari, ayniqsa oliygohlar tashkil etildi. Xususan bizning viloyatimizda ham ko'pgina o'sha davlat oliygohlari qatorida nodavlat oliygohlari ham tashkil etildiki, bu mana shu bitiruvchilarimizga juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda. Bu yil bizning maktab internatimizni 45 nafar o'quvchimiz bitiryapti. Chet el oliygohlariga ham o'quvchilarimiz o'sha takliflarini olishdi. Qabul bo'yicha siz qabul qilindingiz, kelib o'qishingiz mumkin degan bitta o'quvchining o'zi bir nechta oliygohlarga taklif olishgani, bu albatta prezidentimizning tashabbusi bilan tashkil etilgan ixtisoslashgan maktablarning hali hech qancha vaqt o'tmasdan 2 yil davomida o'qib, mana shunaqa katta yutuqlarga erishishi bu ulkan yutuq va bu ta'lim tizimidagi davlatimizning siyosati qanchalik ishchil, to'g'ri ekanligini bildiradi. Prezidentimiz bitiruvchilarimizga o'zining tabrigini yo'llaydilar. Bu tabrikda bitiruvchilarimizga ruhiy kayfiyat bag'ishlaydigan, kelajakka intilish, kelajakka ishonch bag'ishlaydigan, yana ham intilishga harakat qiladigan bir har doim bu narsa nafaqat bitiruvchilarimizda. Hurmatli prezidentimiz mana shu jarayonda ustozlarimizning ham mehnatini qadrlaydilar. Bu o'z navbatida ustozlarda keyingi o'quvchilar uchun kuch g'ayrat bag'ishlaydi. Bitiruvchilarimizning katta ko'pchiligi Xorazm viloyatida tashkil qilingan Apple platformasi orqali oliy o'quvchilarga tayyorlandi. Bu yil yangi bir shaffof mexanizm bilan attestatsiya tizimi tashkil qilindi. 15 mingdan ortiq ustozlarimiz mana shu tizimda qatnashib turib, o'rtacha ball bo'yicha viloyatimiz pedagoglari eng yuqori natijalarni ko'rsatdilar. Prezidentimizni bitiruvchilar uchun yo'llagan tabrigidagi so'zlardan biz juda ham mag'rurlandik, g'ururlandik. Bizga bildirgan ishonchni albatta kelajakda oqlash uchun chin dildan harakat qilamiz. Prezidentimiz tomonidan chiqarilgan farmon biz bitiruvchilarni yanada rag'batlantirdi va bizga yana ham ishonch bag'ishladi. Chunki u farmonga ko'ra avval test, keyin tanlov tamoyili ishga qo'yilgan va bunda hamma talaba bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bunda biz avval test sinovlarini topshirib, to'plagan ballarimizga qarab yo'nalishlarimizni
va oliy ta'lim muassasalarini tanlashimiz mumkin. Bunda past ball olgan bitiruvchilar ham, past ball olgan talabgorlar ham ma'lum bir ta'lim muassasasiga talaba bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu bizga yana bir imkoniyat va yana ham katta ishonch bildirilayotganining bir belgisidir. Mexanika, tibbiyot va tabiiy fanlar bo'yicha kvotalarni oshirish yanada o'zimga bo'lgan ishonchimni oshirdi va yanada xursand qildi. Chunki aynan men tanlagan soha bo'yicha kvotalar shu yildan boshlab kvotalar soni oshirilgan va bu esa menga talaba bo'lish imkoniyatini yanada kuchaytiradi. Buning uchun biz muhtaram prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugun respublikamizda 10 mingdan ortiq umumiy o'rta ta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq sadolari yangradi. Bu yil respublikaning 11 sinfdan qariyb 400 mingdan ortiq o'quvchilarimiz, 500 mingdan ortiq 9 sinf o'quvchilari maktabda tamomladi. Eng quvonarlisi bu yil davlatimiz rahbari bitiruvchilarga o'zlarini tabriklarini yo'lladilar. Ushbu tabriklar barcha bitiruvchilarga maktablar orqali yetkazildi. Tabriklardagi eng muhim jihatlar shundaki, mamlakatimizni, yangi O'zbekistonni ertangi kelajagi aynan shu bitiruvchilarga bog'liq ekanligi, ularning ilmi, salohiyati mamlakatimiz taraqqiyoti uchun muhim omil bo'lib hisoblanishi aytildi. Bundan tashqari, yilgi bitiruvchilarning o'ziga xos jihatlari shundaki, 15 mingdan ortiq bitiruvchilarni bu yil oltin va kumush medallar bilan tamomladi. Yakunlangan o'quv yilida umumiy o'rta ta'lim maktablarida sifatli ta'limni ta'minlash borasida ko'p ishlar amalga oshirildi. Xususan boshlang'ich sinfdan boshlab zamonaviy metodikalarga o'qitish tizimi yaratildi. Yuqori sinf o'quvchilarini kasb-hunarga yo'naltirish masalalari joriy etildi. O'quvchilarimizni iqtidoriga qarab, qiziqishiga qarab, ta'limni keyingi bosqichiga jalb etish maqsadlariga qarab tanlov fanlari joriy etildi. Yana bir jihati biz pedagoglarimizni kasbiy mahoratini oshirish, ularni salohiyatini yuksaltirish borasida muhim qadamlar qo'yildi. Dastlab ilk bor bu yildan boshlab stajyor o'qituvchi tizimi joriy etilib, o'qituvchilarni kasbiy sertifikatsiya tizimidan o'tkazildi. Qariyb 200 mingga yaqin o'qituvchilarimiz ochiq shaffof tizim asosida pedagog kadrlar attestatsiyasi joriy etildi. Bir so'z bilan aytganda, yakunlangan yil maktab ta'limi tizimida o'ziga xos tarix bo'lib qoladigan yil bo'ldi.